Farhodaka, Shum bola. kattalar bekor aytma yana. Aha. Xalqda duosini ol, ishing yuraveradi. Aha, toppa to'g'ri. Xalqni qarg'ishini olsang, ishing ko'karmaydi deyishgan. Hay, ko'karmay, toppa to'g'ri shum bola. Orzon opa, orzon opa, orzon sot deyishgan kattalar, bilasin Farhodaka? Toppa to'g'ri, ko'pidan foyda deyishadi. Foyda. Orzon, orzon. Aka, bir marta sotgandan ko'ra qimmat. Aha. Har doim orzon orzon qilib ko'pidan sotgan yaxshi aka. Toppa to'g'ri shum bola, shu gapingizga 5 toppin. Tanjoningiz sog' bo'lsin. Maktabda bolalarga ham o'rgatyapsizmi shunaqa gaplarni? Harbiy deyapsizga. Tanjoningiz sog' bo'lsin. Aka, 4 partiya qo'yimiz bor edi. Aha. Bir partiyasini o'zi reklama qilmasa ham olib ketishdi. Ha, sotib yubordingiz. Chunki arzon sifati bor edi aka. Ha, arzon sifatli narsani arzon bersangiz ketaveradi. Arzon bersa olib ketishadi. Odamlar duoz deyish hammasi. Toppa to'g'ri. Joningiz sog' bo'lsin shun bola. Kam bo'lmang. Nechta bor hozir batta? Nech partiya bor? 3 partiya. Nech pullar, nech pulgacha bor? 2 milliondan ketaveradi. 3 milliongacha. Gap yo'q. Bo'lmasam tashqariga olib chiqib bittadan ko'rsatamiz. 3 million so'zini siz og'zingizga olmang. 2 million 700, 2 million 800 ning. 2 million 600 dan. 2 million 600. 2 million 600 dan. Va joningiz sog' bo'lsin, kam bo'lmang. Bular kana mana. U 3 million demak, chunki shu bola arzonchi deb bilishadi. Sizni sog'inganlar ko'p ama. Ha, shu bola. Aha, shu bola. Shu bola? Nima qiladi? Yoradi. Shu bola yoradi. Kam bo'lmang. Bo'lmasam do'stlar mana 3 partiya hozir ena bolalar ham bor ekan, edil boylar ham bor ekan. Hammasini tashqariga olib chiqib bir qator narxnavosini yoritamiz-a shun bola. To'g'ri aytasan sana. Qadrli do'stlar, mana xudo xolasa bo'g'oz soliqlarimizni inshaalloh olib chiqib oldik. Bilsalaringiz, mana mana shu yerda syomka bo'ladi, lekin qo'ylarimiz bir kun uzoq qilib ketsa 2 kun tugaydi. Chunki Umidjon akamiz arzon beradi. Assalomu alaykum. Sizni muxlislaringiz boshqacha. Mana siz bilan 3 yildan beri ishlayotgan bo'lsa, 3 yildan beri shu bolalarga rahmat aytadi. Sizga rahmat aytishmaydi. Chunki shu bola sizni arzon yuratdi, doim. Bo'ldi, bo'ldi. Joningiz sog' bo'lsin, kam bo'lmang. Arzon chukalarimiz, xudo xolasa mana 1 2 3 4 5 dona. 1 2 3 4 6 ta aka. 6 dona, 3 dona orqada, 3 dona. Qo'zi bonus 7-si. Bolachasi bonusga ketdi. Qo'chqorchami? Soliqcha. Soliqcha. Ana. Ko'paysin. Ko'paysan aka. Nechinchi bolalar endi bular? Aka bu yerda, hop, 2-chi, 3-chi bolalar. Demak, bitta, ikkita, uchta tuqqan variantlar. Ha, 3-chisiga bo'g'ozlar. 3-chisiga bo'g'oz. Bo'g'oz. Demak, bu bolasi 3-chisi. Ha, 3-chisi mana shu. Gap yo'q. Qolganlari ham 3-chisiga tug'adi. 2-chisi, 3-chisi. Ha. Gap yo'q. Endi buni bo'ylarini ko'raylik, tishlarini ochaylik Umidjon. Bo'ldi, bo'ldi, ochaylik. Narxi arzon bo'ladimi? Narxi bizda arzon. Farhod aka, keyin masalan, bu qo'yimiz hozir, hop, 30 tada aka, hozir sotib yubordik bir partiyasini. Aha. Hozir masalan, mana bu yerda 20 tasini bitta olib chiqib turib, optimiga aka 26 dan desam bo'ladi. Ha. U to'g'ri kelmaydi. Masalan, kattalarni masalan 6 zo'rini ajratganman. Ashlarni o'sha optimdan olib beraman. Qolganini o'tib beraman aka. Gap yo'q. Tanjoningizga insof juda yutib olamiz. Ustini ajratib. 88. 80 plus 4 aka. Tek janavar. Ana yerga qo'ydik. Baqamot 82. 80 plus. Mana aka. Ko'rdingizmi? Üçüncü karınca. Üçüncü karınca bana başı koyuyoruz. Üçüncü karınca bu kız. Koy var. Bitlerini karın canı vardı. Köşkeymezsin lan. 80 plus diş orada. Ak koyanı kaçan tuğup oluyordu Umidjon? Ak şimdi kudu ağırlarsa birin kettin koyan. Bu ya yaman eken her şey canı var. Ha şimdi ben başı koydum yelenini karın yüzü ya. Yelenleri ne? Yanlarda ahir geçse tuğup oluyordu mu? Ha kudu ağırlarsa tuğup oluyordu ak. İnşallah. Yanlarda ahir geçse tuğup oluyordu. Şimdi bunlarda Umidjon. O ak. Asasiyisi ne mi? Narxida ak. Narxida. Bo'ldi aka, qo'lingizni. Yondiring narxini, shun bola yondirdi ham narxini. 32 3 million 28 yo'q pul aka. 2 million 700 mingdan aka. 6 bolalik ham ichida. 2 million 600 ganing qaysi shun bola? 2 million 600 deyman. Bo'ldi. 2 million 600 dedi. 2 million 600 dan dastavkalari O'zbekiston bo'ylab mani bo'ynimda. Hammasini. Keyin aka mana masalan ichidan bitta tanlab oladi, ikkita tanlab oladi, hamma sharoit har xil aka. 100 ming 150 ming qo'shilib oladi. Mana labiz labiz. Tanlaganiga 100 ming qo'shiladi. 100 ming 150 ming qo'shilib oladi. O'zim olib ketaman desa tanlab olar o'tdim narxini. Barbar aka, xursandchilik bilan aka. Sog' bo'lsin. Do'stlar, 2 million 600 ming so'mda mana edil boylar bir dona arashanidan bor mana. Ha, bir dona arashan. Arashan, qolganlari edil boy. Xudo xolasa 2 million 600 ming so'mdan o'pdim yerda. Agar olaman desalaringiz, 100 ming so'mdan dedingizmi? Aha, 100 ming 150 ming qo'shilib oladi. Xo'p, 100 ming qo'shilsa o'sha 2 million 700 bo'ladi, 2 million 750 mingdan tanlab olasizlar. Mana bunaqa soliqlarni, mana bunaqa arashanlari do'stlar, o'sha 3 million 3 million 200 dan berilyapti. Lekin insof sari baraka deydigan ukamiz arzon beryaptilar, barakasini bersin. Bitta aybi bor, aytaman bu bolani xushyor bo'lasizlar.
Şu sömge çıkarış ya satı oladı koy tüger dedi ya ayıbını hiç yok atalmadı. Köprak apke köprak apke dedim hiç köp apkeltir alma yaptı. Kuda halese benim hala alakaya çıkıyor asılar. Kengin zakat kısalar izan bol oladı benim hala zakat ki karaman apke verir oladı. Borgen sarı pülü engilleri var mı bunlardı? He pülü engilleri ki borgen sarı. Oşalar da apçık görse tamzı olmasa değil mi? Bol ki apçık görse tamzı. Yap yok. Dostlar kengi partilerden apçıklık canavar edilbaylardı gariler turuşunu. Bu aldılarını gariler. Bularımız hazırgileri Karagandı cinde farklılarken. Nemesi de dediğim bozularız tonu da. Az gençte tonu da farkı var. Lakin halatları diğerlik bırakır. Bu yüzlerini görüyorlar canavarlardı. Demek ki bunu tonu tulama gençleriz. Tuluğu gecikse keme gendi hani. Aldı toşu da hem de boynudan tuluğları keti yaptı bu canavarlardı ya. Yaşı bunlar... yaşta ege. Ha? Yaşı yaşta. Ha yaş mı bunlar? Ha bile iki yaşar, törü yaşar. Demek birinci karın gibi, ikinci karın gibi boğaz. Poçuk ardı kalakası koşuluyor mu? Zoru koşuluyor. Yaksın mı poçuk ardı? Numaradini koşuluyor. Gap yok. Çünkü oğlan adam, şimdi tukkandakken bolası zor düşkendenken bir mazakılış geliyor. Uçlar ayke mazakılı bak ediyor narsa ayke böyle. Bak halese. Lekin bunların tabi de semirtirip koyulmagan. Çünkü koy, boğaz koy semirse bolası kiçkini okuladı da. Uzunu tabi de bulsa bolanı katta kalır. Yani yem vermezdi kereye kendim, argan koymazdı kereye. Halese de uçalgan boyunca. Halese de uçalgan boyunca. Kulağının uzunluğunu kareler, kulaklarını, canavardı, bu kareler, yüzlerini. Göstermezsem. Bunlar hem sonu... 8 tane. 8 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane. 8 tane. Yiyebilçiler kanaka. Yiyebilçiler 500 lira. Sınav yan var. İki katta sınav alışar. Sınav yan var. Şimdi bunu hem şimdi bitti. Metrenin ol çap koyalım. Valla valla. Metrenin körüp koyalım. Valla çilerini gösterdi. Çilerini açayım. Bu yüzü tane tuttu. İki taş. Kozu. Uzuyken bu. Aka, hali tishi bor. Qoringa bo'g'oz ekan, o'sha. Picha bor aka, tishi bo'zishiga hali. Do'stlar, bo'yniga qo'yilyapti, mana o'lchaymiz. Haliga ham 80 kich qo'ydim, bu ham 80 kich chiqdi mana. 80 hisoblayver. Bo'yni ham aka 75 hisoblayvering. Yo'l bo'yi buniki 80 kich qo'ydi, buniki 80 chiqdi. Tik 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 tik. Icha charsroq. Qo'zi hali aka, ashini ham hisobga olib qo'yishsin mana aka. 80 82 chiqdi do'stlar, bunda mana salkam 80 chiqdi, ko'ryapsizlar, 79. Qulog'ini ko'ryapsizmi janavar? Kallani qarang. Aka hali yosh narsada hali. Masalan, bu qo'ylarimiz aka ko'pi mana aka, Farhod aka, mana mana shu qo'yimiz, mana tishini ko'ring, qarang. Ikki tosh. Ikki tosh. Endi bu orqa yelimini bitta ko'rsatib bering aka. Yelini solyotib tagidan mana. Bir kishi yo'q qo'yib qo'yadi, yo'q bo'lmijon? Ha, mana aka. Aka, birinchisi gani mana shu qo'yimiz ham aka. Mana mana qo'yimizni qulog'ini ham bitta ko'rib bering aka. Farhod aka. Bu qarang aka. Hali qo'zichaq, bu qarang. Janavar. Qo'zichaq, mashalloh. Qulog'ini uzunligini ko'ryapsizmi aka? Mana aka. Endi buni Umidjon. Bu aka. O'zi qiziqtiradigan joyi narxida. Aka, masalan, bo'ldi bering. Masalan emas, necha pul berasiz? Farhod aka, arzon qilib ayting. 2 million 400 mingdan. Optimiga. Qo'lli qissachi. O'zi qo'lli qismidan qilib aytib qo'yim shekilli. Joni sog' bo'lsin. O'zi xizolatam bo'lardi bunlarga. Lekin o'tadigan xolasi bor deb. Bo'l, o'tib beraman aka. Siz qo'l. Barakasiz. Bor baraka. Ana masalan, 2 million 400 ming so'mdan do'stlar, yana o'tib ham beraman deyapti. Holatlarni ko'ryapsizlar. Lekin do'stlar 2 million 400 mingdan zakonli narx. Aka, mana shu qashqasini endi ko'rdingmi? Mana shu yoshi kattaga o'xshayapti. Tik tik tik. Ya bu ikki tosh ya, Mujon. I? Aytdim-ku, ikki tosh. Betidan qarang. Yuzidan qarang, qarang, yuzda ham aytib turibdi mana. Mana aka. Oldidan qarang, janavorlar. Shundan lekin yoshi kattaga o'xshar ekan-ku, yuzi. Ha. Yoshligi. Keyin Farhodga remonti ham bo'yaman. Tikonni ichida yuritib qo'ylar. Pardozi ham bo'lgan yo'q. Ishtimasi bo'lgan yo'q. Pardoziga o'tib beramiz. Farhodga keyin bitta narsada mana shu qo'ylar, nari qo'ylar qo'shib yuborib. Aha. 2 million 600 mingdan desa, masalan nima bo'laveradi? To'g'ri. Ja unaqa nima qilmaylik aka? Insofdan, insof sari aka. Bundan puli arzoni bor 5 ta aka. Yo'q, bundan ham puli arzoni bor. Ashaddiy obunachilarimizga bor aka. Gap yo'q, kam bo'lmaydi. Videoni oxirigacha ko'radiganlarga. Shumola buni qamoramiz bo'lmasam. Sekin yurg'izor, deyolmasam-a? Mana yuruvlarni ko'rsatib qo'yamiz zonavorlarni. Oq bo'g'oz ishqibozlariga do'stlar, bu oqimiz ham bonusga tushibdi, skitkaga tushibdi mana. Bu tomonimizda esa mana edilboylar 4 donayi, obshi soni 5 dona ekan. Adashmasam mana shu oq boshqa ekan, boshqa partiyadan qo'shilgan ekan, chunki mana ularga qo'shilmayapti-da jonavar. Lekin bonusga tushdi bular ham. Ha, bular skitkaga tushdi. Skitkaga. Bular arzon. 1 2 3 4 5 ta. 5 ta. 5 tasini bular ham qo'zi ekan-a? Bular qo'zi aka, mana shu bitta mana shu xolos. Qo'yan tishini kuzatib qo'yaman. Bo'l, bo'l, qo'zi ekan, bo'l, bo'l. Mana aka. Tishi buzibdi. Qani? Tishi buzibdi. Tishi buzibdi. Demak, birinchi qoringa bo'g'oz bo'ladi. Aha, birinchi qoring. Mana mashinasi ham hali qo'z. Ota, o'shab turing. Tik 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 janavar. Ko'rib turing. Mana aka. Qo'zi bu ham. Qo'zi hali janavarlar. Endi Umidjon. Voy aka.
Bir bonusunu qilib ayting buni. Bo'ldi, stavkasini qilib aytaym aka. Ha, bir mazza qiladigan qilib. 2 million 200 mingdan stavkasi ham mana bo'ynimda. O'zbekiston bo'yicha. O'zbekiston. Bitta olsang. Ha, bitta olsang. Tanlab olgan ham o'shanda. E, tanlab olgan yo'q, bo'lmaydi-yu. Yo'q, o'shanda qoladim. Yo, o'zim bitta chiqarib beraman. 2 million 100 ming, 100 ming kam. Bitta tanlab olishadi, 100 ming qo'shiladi. Barbaraga xursandchilik bilan. Jonim sog' bo'lsin. Kam bo'lmang. Do'stlar, 2 million 200 ming so'mdan xudo xolasa yana kami ham bor. Umidjon aytganiga sotmaydi. Xudo kami ham bor. Kelishtirib bergan o'tib ham beradi xudo xolasa. Yangi partiyamiz qachon keladi? Agar xudo xolasa mashina sotilsa 1-2 kunda keladi. Yangi partiya bilasiz-ku bizda hali kam bo'lmaydi. Sotilaveradi, kelaveradi, sotilaveradi. Ozdan foyda aka bizga. 50 ming 100 ming qolsa bo'ldi. Barakasini bersin. Barakasini bersin. Do'stlar, endi bu shumbalo ukamizning manzili qatta deydiganlarga manzilimiz Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devotekisda oldida. Shumbala nima qiladi? Yordi shumbala bugun ham. Tanjoningiz sog' bo'lsin. Kam bo'ling. Kelsa nota berasizmi? Dadil o'tasizmi? Gap yo'q. Barakasini bersin.